Hammaga salom dostlar, sizlar bilan Pullmaker. Dostlar, bugungi videoda kelinglar yangiliklarni muhokama qilamiz. Bir-biridan qiziq yangiliklar bor. Agar yangiliklar sizni qiziqtirsa, kripto dunyoga oid videoni albatta oxirigacha ko'ringlar dostlar. Kripto bozor esa hozirda o'sha o'zini zerikarli zonasida turibdi. Haligacha hech qanaqangi o'zgarish yo'q. Demak, Warren Buffett'ni bilasizlar dostlar, juda ham mashhur investor va uni kompaniyasi bor, Berkshire Hathaway degan. Uni rais o'rinbosari, demak, Charlie Munger degan odam o'z fikrini bildiryapti. Bitcoin narxi 0 ga tushishi mumkin. Juda ham yuqori ehtimol bilan deb o'z fikrini bildiribdi. Birinchi marta o'qiganimda yana qaytadan o'qib ko'rdim, ya'ni to'g'ri o'qidimmi deya. Va albatta ozgina kuldim dostlar. Chunki bularni har doimgi manipulyatsiyasi xuddi shundan iboratdir. O'zlari sotib olishayotgan paytda ommaga 0 ga tushishi mumkin, yo'q bo'lib ketishi mumkin deb xabar berishadi. Keyinchalik esa e'lon qilishadiki, biz Bitcoinga masalan 5 milliard dollar investitsiya qilishga qaror qildik deyishadi. Biz xato qilgan ekanmiz deyishadi, ammo hozir avvaldan sotib olishgan bo'lishadi. Va omma buni eshitgandan keyin albatta Bitcoinga yoki kriptovalyutalarga investitsiya qilishadi. Umuman olganda qisqacha shunaqangi manipulyatsiya. Bunga esa teskari ravishda yangilik kompaniya Blackstream, Black kompaniyasi va Tesla birgalikda Bitcoin mining qiladi. Texasda, Amerikada quyosh panellaridan foydalanib, hozirda yashil energetika degan so'z paydo bo'lgan, ya'ni atrof muhitga hech qanaqangi zarar tegmaydi. Shunaqangi gigant Tesla'ga o'xshagan gigantlar Bitcoinni mining qilishga harakat qilishyapti. Qanaqadir milliarder chiqib, Bitcoin 0 ga tushishi mumkin deyapti. Bu o'zgina kulgili. Mining haqida ikki og'iz. Demak, sizlarda savol bo'lishi mumkin, mining biz miningdan pul ishlasak bo'ladimi yoki miningda pul ishlab topsa bo'ladimi degan. Mining haqida meni fikrim, bundan keyin mining sekin-asta bozordan ketishni boshlaydi, chunki kriptovalyutalar ko'pchiligi proof of stake ga o'tishyapti. Demak, proof of work bor, proof of stake bor. Proof of work bu Bitcoin masalan, o'sha mining qilib yangi Bitcoinlar qilinadi. Proof of stake bu o'sha kriptovalyutani stakingga qo'yib yangi nimalar qilinadi? Kriptovalyutalar qilinadi. Ya'ni bunga misol o'sha demak, Ethereum'na keltirish mumkin. Ethereum proof of work deydi, sekin asta hozir proof of stake o'tyapti. Va kelajakda Bitcoin'ni mining qilish juda ham qiyinlashadi borgan sari. Faqatgina menimcha shunaqangi katta gigantlar qoladi bozorda. Agar sizda masalan 1-2 yil oldin yoki 3 yil oldin oddiy kripto kechirasizlar. Oddiy video karta bilan Bitcoin mining qilishingiz oson bo'lsa, ya'ni bitta Bitcoinni. Hozirga kelib u qiyinlashgan va kelajakda yana qiyinlashadi. Bilasizlar, Bitcoinni umumiy qiymati 21 milliondan oshmaydi. Demakki, 21 millionga yetguncha borgan sari qiyinlashib boradi. Oxirgi Bitcoin o'sha 2140-yillarda bo'lishi mumkin, ya'ni. Demak, keyingi yangilik CEO Pantera Capital. Pantera Capital, ya'ni mana shu odam, mana shu Pantera Capital fondini asoschisi bu yerda nima deyapti do'stlar? Ozvuchitga bosamiz. Bir daqiqa. Yo'q, o'qimadi. Demak, bu odamning fikri bo'yicha oddiy men hozir yangiliklar ma'nosini tushuntiryapman, ya'ni o'qib bu yerda har bitta terminni o'qimayapman. Oddiy o'sha an-anaviy bozorlardan, ya'ni o'sha indeks bozori bormi, aksiya bozori bormi, investorlar sekin-asta pullarini kripto bozoriga olib kelishadi. Bu narsa uje boshlangan va davom etadi degan fikrda albatta men qo'shilaman, bu to'g'ri fikr. Oddiy bozor hech kimga kerak bo'lmay qoladi, o'sha indeks bozorlari. Chunki bilasizlar, kripto bozorni bir qancha afzallik taraflari bor.
Demak, Salvador'dan keyingi Bitcoin'ni qabul qilishi mumkin bo'lgan, umuman kriptani qonuniy ravishda qabul qilishi mumkin bo'lgan davlatlar bor. Bular Paragvay, Panama, demak, Meksika, Braziliya, Argentina. Bu yerda hozirda o'sha davlat siyosatchilari, ya'ni deputatlar o'zlarini fikrlarini bildirishyapti, qo'llab-quvvatlashyapti Bitcoin'ni va kriptovalyuta sferasini. Ya'ni ular takliflarini bildirishyapti davlatda mana shu qonunlashtirish bo'yicha. Masalan, Panamada shunaqangi takliflar bor. Panamadagi o'sha siyosatchilar Panamani, kechirasizlar, Paragvay, to'g'riroq, Paragvay. Paragvayni shunaqangi markazga aylantirishni xohlashyapti, xuddi Dubayga o'xshagan. Ammo kriptosfera bo'yicha. Ko'ramiz, vaqt ko'rsatadi, keyingi ofitsialni mamlakat qaysi mamlakat bo'ladi. Demak, Finlandiya Ukrainaga Bitcoin beradi do'stlar, yordam sifatida. Bu Bitcoinlar hozirda, demak, yarmini beradigan bo'lsa, yarmi 77 million yevroni tashkil qiladi. Bu Bitcoinlar konfiskatsiya qilingan Bitcoinlar o'sha jinoyatchilar tarafdan. O'sha paytda Bitcoinning narxi, to'g'riroq umumiy qiymati konfiskatsiya qilingan 20 million yevro atrofida bo'lgan. Hozir esa yarmi 77 millionga yaqin bo'lyapti. Demak, keyingi глава Bitterfile. Наши пользователи из США теперь могут отказаться от услуги банков. Mana shu plashatka, ya'ni mana shu maydoncha, Bitterfile bu kashalyok yoki shunga o'xshagan narsa Amerikadagi mana shu plashatkadan foydalanadigan odamlar bank xizmatlaridan voz kechishi mumkin deyapti. Bu yerda nimani nazarda tutyapti? Bu yerda o'sha meditsinski счет va налог, коммунальные услуги, ya'ni o'sha коммунальные to'lovlar amalga oshirishingiz mumkin kripto bilan. Именно qanday kripto? Bu Ethereum, Litecoin, Dogecoin, Dash bilan va Tether bor. Demak, bu yerda уже Amerikada siz налог to'lashingiz mumkin kripto bilan va meditsinski hisoblarni yopishingiz mumkin, kommunal, ya'ni o'sha uy joyni suv, gaz, elektr energiyasi uchun to'lovlarni ham kriptoda qilishingiz mumkin. Hozir juda ham katta tezlik bilan qabul qilinyapti u taraflarda. To'g'rirog'i bizda faqat ozgina susaygan bu narsa. Hozir ularni maqsadi, biz tarafdagi pravitelstvoni maqsadi, meni tushunishim bo'yicha, qanday qilib boshqarish, qanday qilib kontrol qilish kriptosferani, mana shunga bosh qotirishyapti. Umuman olganda juda ham katta yangiliklar bular hozirda, lekin bozorga hech qanaqangi effekt bermayapti. Demak, keyingisi Telegram запускает криптовалютные переводы посредством чат-бота. Bu haqida men ko'rdim. Telegramda menga xabar kelganda, o'sha Telegram'da o'zining birjasi paydo bo'lgan. U yerda hozir ton coin sotib olsa bo'ladi. Demak, ya'ni siz bot orqali ton coin sotib olishingiz mumkin bemalol. Telegram Wallet. U yerda sizni o'zingizni kashalyogingiz bo'ladi. Umuman olganda, ijtimoiy tarmoqlar, mana shu Telegram oxir oqibatda ton coin bilan birlashadi. Shu balki monetizatsiya ham ton coin orqali bo'ladi. Va eng qizig'i, boya Doge haqida aytmoqchi edim. Mana shu joyda Doge'ni ko'rib men hayron bo'ldim. Doge'ga nima bor bu yerda? Doge'da hech qanaqangi texnologiya yo'q, hech narsa yo'q Doge'da. Faqatgina o'sha bitta milliarderni, Elon qo'llab-quvvatlashi bor. Agar unga qiziq bo'lmay qolsa, bilmadim Dogecoin bilan nima bo'lishini. Dogecoin endi, demak, bilasizlar, Twitter'ni Elon Musk sotib oldi. Balki keyinchalik o'sha nima desa bo'ladi, monetizatsiyani Dogecoin'da qilar. Monetizatsiya bu o'sha
YouTube'da YouTuberlar pul alışadı, bloggerlar prosmotr uchun. Telegram'da ham shu narsa bo'ladi, keyinchalik o'sha Twitter'da ham xuddi shu narsa bo'ladi. Faqat nima bilan to'lanadi? Balki Telegram'da ton coin bo'lar. Twitter'da esa Dogecoin o'z-o'zidan. Va yana bitta qiziqarli xabar do'stlar, hakerlar mana shu maymunlarni eslaysizlar, bularni NFT kolleksiya esinglarda bo'lsa, bularni o'sha Instagram'ini va Discord'ini vizlomat qilishgan, ya'ni hujum qilishgan, kiberataka va u yerdan ssilka berishgan obunachilarga, bu yerdan o'tinglar degan. Va albatta o'z-o'zidan hamma o'tgan, ko'pchilik o'zini aktivlarini yo'qotgan. Masalan, kimdir mana shu NFT'lardan 400 ming dollarga sotib olgan bo'lsa, NFT. O'sha NFT yo'q endi. Shunaqa gaplar, 13 million dollarlik o'sha aktivlarni o'g'irlashgan. Shuning uchun ssilkalardan ehtiyot bo'linglar. O'sha sizni elektron pochtangizga har xil ssilkalar kelishi mumkin. Menga masalan juda tez-tez keladi, masalan o'sha har xil bo'lmag'ur ssilkalar. Nimanidir taklif qilishadi, pul taklif qilishadi, yoki boshqa narsa qilishadi. U yerga siz bossangiz, sizga hujum amalga oshiriladi. Shuning uchun ssilkalardan biroz ehtiyotkorroq bo'lasizlar. Umuman olganda shunaqangi pozitivni yangiliklar ko'p. Hamma joyda kripto haqida yangilik bor. Ko'pchiligi pozitivni, ya'ni yaxshi xabarlar. Faqatgina ba'zi mana shunaqa odamlar bor, g'alati g'alati fikrlar bildirishadi, ammo odamni o'zini fikri bu. Shunaqa gaplar do'stlar. Shuning uchun biz bilamiz, kriptovalyuta bu bizning kelajagimiz, blokchain bizning kelajagimiz. Bu narsalardan xabarimiz bo'lishi kerak. Blokchain texnologiyasini umuman olganda hamma joyda ishlatsa bo'ladi. Qayerdadir o'qidim, o'sha Shvetsariyami, Shvetsiya o'zining elektromobillarini qaysidir birida blokchain texnologiyasini qo'llayapti. Blokchain texnologiyasi o'ylab qaralsa, juda ham NFT texnologiyasi juda ham yaxshi, zo'r narsa. Ko'p narsada qo'llasa bo'ladi. Oddiy telefonlarimizda bo'ladi, kompyuterlarimiz. Hamma yoqda o'sha blokchain bo'ladi kelajakda. Albatta, bu meni fikrim. O'z fikringizni Telegram'da qoldiring do'stlar. Kommentariyada qoldirishingiz ham mumkin. Telegram kanalda o'sha kommentariyalar ochiq. U yerda ham o'z fikrlaringizni bildirishingiz mumkin yoki obunachilar bilan bir-biringlar bilan fikrlaringizni almashishingiz mumkin. Shunaqa gaplar do'stlar. Shu bilan birga kuzatishda davom etamiz kripto dunyoni. Agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling. Albatta hammaga katta foyda, demak katta prebil.